men bir necha yillardan beri lingvistika aynan etimologiya ya'ni tilni kelib chiqish tarixi dastlabki ya'ni til qaysiki hozir biz gaplashayotgan til endi masalan til deganda ingliz tili o'zbek tili nemis tili va har xil tillar tushunadi lekin men tadqiq qilgan til inson tili ya'ni agar ingliz tili degan so'zda english language kichkina l bilan yoziladigan bo'lsa umman languicda l katta bilan yoziladi специально bu umuman til tushunarli endi tilni qanaqa ahamiyati haqida gapirish nima emas lekin nima beradi degan savol tug'iladi masalan men shu tilni paydo bo'lishini o'rganish birinchi o'rinda menga shunchaki qiziqarli bo'lgan chunki men ozmi ko'pmi hamma fanni hamma sohalari bilan ozgina tash meditsina bilan boshqa soha bilan tarix bilan ozgina az, o til bilan ham shu jumladan menda savol paydo bo'lgan nima uchun tillar birinchidan har xil tillarda gaplashishadi ikkinchidan nima uchun tilni kelib chiqishini исследовать qilishmaydi keyin men qarasam hamma bir ovozdan hozirgi lingvistlarni fikri tilni paydo bo'lishi noma'lum haligacha juda judayam sehrli juda yam katta bir nima narsa lekin bu juda yam qiziqarli sekret deyilganda endi bu narsa endi buni o'zlari ham ko'rishlari mumkin ay nafaqat na, uni kelib chiqishini uh, qanday paydo bo'lganligi hattoki uni bitta tildan paydo bo'lganmi yoki bir necha tilla birdaniga paydo bo'lgan shu haqida ham bitta uh, alohida umumiy fikr yo'q ya'ni monogenezmi ya'ni bitta tildan paydo bo'lganmi tillar yoki polige ya'ni har xil tillardan paydo bo'lganmi demak men o'zimni o'zim metodimni ishlab chiqdim meni metodim nimadan iborat bo'lgan men o'zim yadro fizikasini taqqat qilganman men bazaviy obразования ядерный fizika, elementar физika elementar zarralar fizikasi e, masalan ilgari e, materiyani e, nimadan paydo bo'lgan deganda de, ya'ni biz bilamiz yunon olimlari filosoflari aytgan olovdan tuproqdan suvdan e, paydo bo'lgan deb aytishadida hozirgi lingvistikani nimasi ham mavjud bazasi ham tilni paydo bo'lishi haqida xuddi shunga o'xshaydi ya'ni o'sha ming yillik avvalgi taassurot lekin u tuproq suv olov ham boshqacha ma'noga ega ekanligini men yaqinda o'zim o'ylab chuqdim ya'ni suv formasini o'zgartiradi qanaqa shakl bersangiz nimaga qo'ysangiz o'shani shuning uchun ham bun ma'nosi извлекать qilgan ya'ni forma o'zgartiruvchi degan o'shaning uchun suv suvni biz физический suv deb tushunishimiz kerak emas olov bu energiya tuproq bu jism ya'ni m eyshteynni biz nimasini bilamiz e energiya teng mc kvadrat ya'ni massa va yorigli kvadrati demak bu yerda y energiya o'sha yo'qolgan massa qancha energiyaga aylanishi a massa imin borliq o'sha tuproq ye energiya olov m tuproq bularni bog'liqligi bir biriga aylanishi suv tushunarlimi buni men ma'nosi chuqur juda judayam qisqasi men hozir aytgandimki bu narsani hech kim bermaydi ya'ni tupikka kirib qolgan lingvistika agar tilda hattoki monogenez poligenezligini bilmasak uni kelib chiqishini bilmasak уже buni sababi bor chunki har qanaqa nauka ma'lum bir paradigma asosida yaratiladi xuddi zinapoyaga o'xshaydi masalan yangi tadqiqotchi keladida esha oxirgi zinani o'rganadida uni ustiga g'isht qo'yadi binoga o'xshaydi u kelib qadi boshqa utdan hech kim uy qurmaydi birontasi kelib turib siz noto'g'ri bu noto'g'ri qurilgan deb aytsangiz misol uchunda bu natoru odam yashab bo'lmaydi yoki javob bermaydi sizni maqsadlaringizga desangiz siz nechta g'isht qo'ygan olim bo'lsa akademik boshqa boshqa yoki finans shu siz ularga qarshi chiqqan bo'lasiz sizni nimangizni e, ilmiy ishingizni qabul qilish u yoqda tursin doklad ham qilolmaysiz tushundingizmi lekin xalq mana hozir nima unikalni holat hozir bugungi kunda in, internetni xalq ko'pchilik ko'rib turib nima meksens odamda shunaqa qobiliyatborki интуитивный oq qorani taniydi fizikada bitta qonun bor doim termodinamikani qonuni bor balans bo'ladi temperaturasi yuqoridan pastga o'tadi siz hech qachon o'zidan o'zi bitta qismini baland energiya talab qiladi masalan uy issiq tashqari ham issiq bir xil deraza ochiq siz uyni sovutishingiz uchun siz derizani yopib energiya ishlatishingiz kerak ya'ni konditsioner qo'yishingiz kerak bugungi media bugungi par paradigma bugun hattoki nafaqat tarix nafaqat siyosat hatto fan ham polit politikalashtirilgan ya'ni siyosatlashtirgan ya'ni qanaqadir bir interes qaysilarga ruxsat beradi qaysilarga ruxsat bermaydi qaysilar qabul qiladi demak bu juda judayam katta propaganda lekin haqiqatni aytish bu как будто shu derazani borib shundoy ochib qo'yishga o'xshagan juda judayam oson faqat kimdir konchis ya'ni ziyrak odam derazani ko'rsatib qo'yishi kerak odamlar hali derazani ko'rmaganda ha dunyo sovuq deb o'tiribdi muzlati dunyo juda ham issiq uning uchun energiya sarflayapti puldorlar долnостьdagilar odamlar shu ha dunyo shu issiq ekan deyapti dunyo sovuq ekan deyapti yo'q dunyo issiq faqat derazani ko'rmayapti bittasi derazani ko'rsatib qo'ysa unga hech qanaqa pul ketmaydi masalan menga hech kim pul bergani yo'q shuncha иследования qildim shuncha исследованияga bironta bir so'm pul olganim yo'q men u um, um, so'raganim ham yo'q berismasligini ham bilaman hattoki meni ilmiy ishim biron joyda qabul qilinmasligini ham bilaman хотя бы men bilaman qanaqa darajadaligini meni men ko'chadan kelgan inson emasman men, ma. men fizikadagi ishlarim butun yevropani hamma mamlakatlarida amerikada bir necha borbar har doim orol poster konferensiyalarga postermas orol birinchi seksiyalarga qabul qilingan har doim meni chaqirishgan pul berishgan lekin u fizika fizika matematika bu neytral fanlar ya'ni u hech qanaqa siyosiy ahamiyati yo'q nima uchun matematika umuman neytral fan fizikada ham ba'zi bir energetika muammolari bor alternativ energiya boshqa boshqa bilasiz e, neftinoy kartellar qabul qilgan masalan hozir nima elon Musk gəs, men buni 80 yillarda taklif qilganman 80 yillarda o'sha işte, marg'ilonda nimada o'tib kettganda doim ko'rardim Ə, stansiyada pochta pochtalari tashiydigan elektricheskiy nima bo'lardi platforma bo'lardi men o'shanda o'ylardim shunaqa qilish kerakki platforma kelishi kerak ustida nimasi bor ramasi bor korpusi bor moshina kelishi kerak комфоrtabln hozirg volga deysizmi nima deysizmi tagi almashadi akkumulyator bilan birga alastirib ketaveradi nima uchun qilish kerak emas keyin o'shanda o'ylaganman a buni neftяной kartel qo'ymaydi chunki kontrol qilish kerakku dunyoni men buni fizikaga anaqa qilganman hattoki 80 yillarda men laborant edim men teoriya mexanikasidagi o'qituvchilarga taklif qilganman Gibridni mashinani ko'chada to'xtaganda tormozlash energiyasini foydalanish tormozlaganda juda katta energiya ham havoni ifloslaydi ko'p tutun chiqib yana gaz berganingiz, gaz bosganingizda asosan -as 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 e energiya ketadi a gibridni ya'ni uni energiyani saqlab qolsangiz tormoz bosganingizda колgоткаlar ka emas bir narsani aylantiradi u xot mexaniheskiy energiyaga aylansin xot elektr energiyasiga hatto poyezdlarda ham shunaqa deganman deb aytsam ha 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 siz fizikmisiz siz universitetni bitirganmisiz ha u injenereda a fiziklar sal anaqa bo'ladi men aytganman yo'q fiziklar принципиаl mohiyatini ochib beradi uni mexaniki prujina qo'yasizmi akkumulyator qo'yasizmi qanaqa qilib soiasiz siz injenerlarni ishlaring sizga задача deganman mendan katta edi hozir ham nima qilamiz va hokazo u paytda ham tayyor bo'lmagan o'zbekiston tayyor bo'lmagan o'zbekiston emas umuman meni okrujeniyеm tayyor bo'lmagan meni поддержка qilishga universitetda o'qiyotganimda oyni sirtini bor bilan qoplashni taklif qilganman universitetda o'qiyapman o'ylaganman agar shuni yo' osa oy yetti foiz nurni quyosh nurini qaytaradi tuproq o'shanda иследовать qilganman agar eng arzon dоsтупный material bo'r bo'r bilan qoplasa yigirma bir foiz gazeta o'qishingiz mumkin yana hisoblaganman uni qancha balandlikda portlatish mumkin qancha joyini qilish bir tomonga qarab turadi oy hamma tomonini bo'yash nima qilish kerak emas и buni minus taraflarini ham o'ylaganman yorug'lik bosimi qanaqa bo'ladi endi qarang ikkala fikrimni hech kim nima qilishmagan uni ilmiy ilmiy jamiyat qabul qilmasligini bilganim uchun men badiiy qilib yozganman fantastika qilib yozganmanda toshkentga yozuvchilar soyuziga olib borganimda bitta chunki meni bitta kursdoshim bor edi andijonlik usayibjon degan aytdi shu yerda qilichbek kenja degan nima bor olib boring degan men yozganmanjudayam chiroyli qilib yozgan olib borsam o'qigan aytdiki sizda uncha muncha yozuvchilarda yo'q til bor degan lekin buni chiqarmaydi degan nimaga desam chunki u yerda real hayotda yozganmanda poraxo'rlik ham bori endi epizodlarni ko'rsatasizku ishim bo'lmagan keyin ikki yildan keyin bir yildan keyin bolalar yugurib kelyapti fransuz akademiyaga taklif qilibdi oyni sirtini oy shisha e, bilan oyna bilan qoplash bu nереальнi bu fantastika lekin men aytgan narsa edi oyni sirtini oqqa bo'yasa yorugliq bosimi ta'sirini men hisoblaganman yaqinda nasa aytyapti kelayotgan asteroidlarni agar bo'yasa orbitadan chiqarish mumkin bu ham nereаlьнi chunki oyni aylanmasligi bu juda yam unikalni bir tomoni bilan turish asteroidlar nimalar kelayotganar aylanib turadi u qaysi tomoni qayer kays tomondan kelyapti tushunyapsizmi juda judayam anaqa muammo juda yam uni impulsi bir tomonga qaragan a bosimi har qaragan qisqasi hozir lingvistika bunaqa narsalar juda judayam ko'p bo'lgan menda man ruchka o'sha paytda laborantligmda ruchka ishlab chiqarganman nima chizmasini ya'ni induktivligi va sig'imini o'zgarishida o'rtada pero o'q a yozganingizda уже o'zgarishi sizga передавать qiladi nima yozganingizni spetslujbalarga ham ko'p разработка judayam ko'p bo'lgan birontasi o'tmagan chunki meni nimamga hali jamiyat tayyor bo'lmagan hozirgi meni tilshunoslik bo'lgan ishlarimga ham dunyo tayyor emas meni ishim tayyor men luboy konferensiyada luboy joyda tilni qayerdan kelib chiqqanini hattoki qanday развivat qilganini aytib bera olaman tushuntirib bera olaman tushundingizmi chunki bu matematikaga o'xshaydida lingvistlahisobadi siz matematikada noma'lum noma'lum sonni qanday topasiz bir biriga bog'liqligiga va nima tilshunoslikda ham semantik ma'nolarini analiz qilib turib noma'lum topasiz men qayerdan topdim mni m darrov kelmadi o'sha modar yoki birodir yoki bo'lmasa meva ko'ryapsizmi muz muzika qayerdan kelib chiqqan dedim demak hayvon ketdi hayvon ketdi hayvon ketdi nimasi qoldi hayvonni o'rnida izi qoldi izi ketdi odam baqirdi o dedi o'rnida nima qoldi izi qoldi og'iz keyin bir necha yillar ular aytgan burundan og'izdan nafas oladi birga chiqaradiku ikkovini ham og'iz og'iz deb yuravergan bitta bitta kallasi ishlagan odam aytgan to'xta degan n ni ouz degan nos bo'lgan hattoki shunaqa shunaqa diskussiyalar ham borki uni izi borda hali ham masalan hamma juda ham qulay bo'lgan barmoq bilan gaplashish yetarli bo'lgan боле Bol чем yetarli bo'lgan lekin minuslari bo'lgan qorong'ida gaplasha olmaysiz o'shaning uchun ni ayt aytma degani n ayt de l ayt gapirish mumkin bo'lgan joy eng yorug' joyga borsa bir ay birlash yorug' bilan tushundingizmi endi qarang uyerda xuddi hozir reformatorlar bilan uh, konservatorlarga o'xshagan tortishuv bo'lgan sizga o'xshagan yoshlar boshqalar bu kishiga o'xshagan yoshlar gapiravergan kerak bo'lmasa ham og'zoi gapiraverganda yoshi kattaroq odamlar aytgan niyer degan niyer degani na iyer niyer degani tushundingizmi de de qulog'imga gapiri men seni ko'rib turibman yorug' nima keragi bor ovoz degan tushundingizmi уже protestlar bo'lgan bu ambitious yangi language til languichi и eksperimentga ega bo'lgan уже rivojlangan maksimum taraqqiyotga ega bo'lgan badiiy languich kurashga oxiri nima verbal languich ustun kelgan lekin menga qolsa men aytdim yana barmoq tiliga o'tishimiz kerak qaytib chunki verbal languich minus tomoni odamlarni manipulyatsiya qiladi yolg'on ko'payib ketadi siz keyin yolg'on ko'payib ketgandan keyin odam hech narsaga ishonmay iş qo'ygandan keyin depressiya boshlanadi depressiya nima degani u e, e, psixologlar aytadiki anaqani e, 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 motivatsiyani yo'qolishi motivatsiya nima uchun yo'qoladi motivatsiyasiz odamni ich ichidan iç har doim bo'ladigan narsa hayvonlardan farqi dunyoni bilishga qiziqish ovqat yeyish ham emas suv ichish ham emas bilish eng odamni eng istagi bilish bilish uchun intilgandan keyin yolg'on hamma joyda yolg'onga tushunmaydida odamni ichida qanaqadir bir immunitetga o'xshagan narsa bor что то не то dunyoda что то не то biladi lekin rostni hech kim ko'rsatmaydi shunda depressiya boshlanadi İk ikkita narsani oralig'i bu tushundingizmi bor bilimlarga protest qilish yangi bilimlarni o'rganishga qurbi yetmasligi yoki o'sha narsaga ishonchsizligi uni chuqur depressiyaga olib keladi o'shaning uchun millionerlar ham o'zini o'ldiradi o'shaning uchun oilasi hamma yo'g'i joyida odamlar ham o'zini psixologlar ham даже buni tushunmaydi faqat bilim hamma narsani asosi bilim ya'ni bilishga intilish bilim yerdan olinmaydi bilim faqat tepadan keladi bilim yaratgan bizni hech narsa nima ixtiyoriy tasodif ham masalan aytadi o'ta uh, uh, metafiziklar deymizmi met yo'q o'ta materialsiz aytadi yo'q oh, bu asta sekin nima big bang bo'lib yana portlash причем big bang bright birinchi yorug'lik bo'lish birinchi aytilgan so'z dunyoni слово первый uh, birinchi hosil bo'lgan so'z deganku birinchi aytilgan bright yorug'lik o'sha o'sha uh, big bang ham o'sha yorliq. quloq soling demak hamma narsa tepaga yangi bilim tepadan keladi yangi bilimni olishingiz uchun sizda siz hech qanaqa interes bo'lmasligi kerak akademik bo'laman katta pul olaman yo men знаменитый bo'laman bu juda ham juda ham past interes siz katta narsani so'rashingiz kerak e, tepadan nima uchun degan savolni tushundingizmi men fizik bo'lganligim uchun nima uchun degan savol fizikada voqea hodisalar nima uchunligini nima qiladi lingvistik nima qilmaydi tilni paydo bo'lishida o'zi til bo'lmagan bo'lsa qanaqa qilib bular aniqlay bulardan so'ra so'raolmaysiz ham hattoki yana qolaversa любой sohada o'qigan odamni bu siyosatchi misol uchun siz tarixni o'rgandingizmi o'sha tarixni siz yoki tilni o'rgandingiz tilni shunaqa konsepsiyani sizgi miyangizga yuqlab qo'yadiki prizm qamoq boshingizda bo'ladi jamiyatni vazifasi boshqaruvchilarni vazifasi odamlarni qamoqqa tiqish физически qamoqqa emas miyasini qamoqqa chunki fiзичеskiy qamoqqa qilish juda yam ko'p xarajatli agar odamlarni miyasini qamoqqa solsa hamma ha shunaqa ekan deb turib ishonib turib zombi bo'lsa osonroq bo'ladi boshqa tushundingizmi gap qayerda lekin menga o'xshagan ko'zini ochib qo'yadigan odamlarbirinchi target o'shani uchun bunaqa pribor olib yuribman menga e, излючение e, e, kechalari ba'zi payta xlolmayman hech bo'lmasa hech bo'lmasa meni xotiram yomonlashadi bunaqa elektromagnit kuchli ta'irda e, и samaradorlik kamayadi nima olimni produkti nima misol uchun aytaylik dehqon biror narsani yaratadi a ishlab chiqaradi masalan bloger ko'proq informatsiya yetkazadi olim yangi informatsiyani продуктовать qilish kerak yangi informatsiyani produktivat qilish uchun sportsmen nima qiladi muskulini o'zgartiradi boshqalardan ozgina mm bir millimetr baland sakrasa rekord bo'ladi olim boshqalardan bitta yangi fikr aytsa u nima o'sha yangi fikr aytish uchun kalla demak artistlar yuzini chiroyli ushlashi kerak chunki u aytaylik nimalarini e, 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 muxlislarini yaxshi ko'rinish uchun muhim bo'lsa ular professionalni ishi bo'lsa va boshqa boshqa sportsmenlar muskulini o'stirish kerak bo'lsa olim aqlini diplomi darajasi u faqat halaqit beradigan narsa tushundingizmi o'shaning uchun men talab bitta narsani sizga nima qilmoqchi edimki taklif qilmoqchi edimki olimlarni fondi men o'zim boshda sponsor bo'laman hozirda chunki dunyoda izlab topish kerak jamiyat olimni topish kerak olim jamiyatdan so'ramasligi kerak menga pul ber bunaqa qilaman masalan men hech narsani so'ramaganman chunki bilaman foydasi yo'q hattoki komandirovkaga yettita konferensiyada yettita yevropa hammasi top tab universitetlar amerikada ham ikkita universitetlarga universitetlar kelish uchun bitta komandirovkaga o'zim qarz olib kelganman tushunyapsizmi bu degan so'z bu degan so'z hech kim yordam bermaydi odamlarni o'zi agar haqiqatni bilmoqchi bo'lsa men siz hozir savol berdingiz menga nima beradi shu исследованияgiz dedingizme eng oddiy qilib aytay masalan ingliz tilini o'rganaman deyayotganlar bor a ingliz tilini o'rganaman ular uchun nima problema ular ingliz tilini o'ylaydiki bu boshqa kultura boshqa til yo'q bitta til baryer yo'q biz ota bobolarimiz gapirib kelgan misol uchun sizga aytaman inglizcha so'z aytaman baqa ke deydi baqqake degani aqa bor buqqa ke ya, aqa degan biz ketyapmiz aiz harakat dedimku q izi doimiy q nimaligini ham aytaman esimga soling endi baqa degani orqaga degani bak q bularda q yo'qku kku bak deydi tushundingizmi yoki bo'lmasam bolaga hech qachon sut sut ichasanmi demaydi onasi avtomatik aytadiki lala ichasanmi deydi lale fransuz tilida sut degani tushundingizmi keyin bolang yuryaptimi desa yo'q endi tetapaa qilyapti deydi tetiz bosh p oyoq e cho'zyapti bunday oyog'ida cho'zib turibdi yoki tat aroz aroz nemis tilida tik tur degani tushundingizmi demak xalqni tilida hali ham bor judayam ko'p men hammasini mosala aodedsam al op deydiku yur deganida endi misol uchun hamma si'zlar esimda yo'q lekin hamma tilda hamma tilda bitta tildan kelib chiqqan o'zagi bitta bitta til men bunga yuz foiz men hattoki shumerlarni tilini bilan solishtirdim sanskrit bilan solishtirdim hattoki amerikani indeyslarini tili bilan solishtirdim bir nechta qabilalar hammasi xuddi kalit qanday ochadi kalit qulfni qanday ochadi xuddi shunday shunday ochadi chunki men har bitta ovozni tadqiqot qildim adan boshlab zigacha tushundingizmi masalan v veni aytdim man sizga w nima degani shamol qattiq kelganda ikki barovar ikkita v degani u, -u deydi tushundingizmi tushundingiz a vaqt degani nima degani vaqt emas vaqt w bilan yozish kerak просто biz esimizdan chiqqan bir tomonga ketadi degani voda ham bir tomonga ketadi pastga ketadi vaqt ham bir tomonga orqaga qaytmaydi degani agar v bo'lsa ikki tomon yoki orqaga buni ma'nosi semantikasini tushish kerak demak w o degani demak ikkita vini ma'nosi ham boshqa tushundingizmi biznikilar gapirgan yoki y nima degani y w biznikilar alfabiti foydalangan yoki degani y o o'sha ploshad k kesish yoki ajratish i degani har bitta tomoni i o'shaning uchun rus tilida i le i deydi i l le, joylashgan yo bu ini tanla yo buni tanla tushundingizmi demak nimani beradi demak o'sha baryerni olib tashlaydi bizni ota bobolarimiz fransuz tilida hozirgi fransuz ida hozirgi nemis tilida men sizga nemis tilida misol nem keltirdim masalan maser masser degani pichoq degani chunki go'sht kesgan мясо degani rus tilida go'sht degani саре ovqat mazali bo'libdi deydi go'shtli bo'lganini tushundingizmi ilgari go'sht solingan ovqat go'sht solinmagan tushundingiza o'shanig uchun mid degani m ega bo'lmoq chunki ikkita qolda e e tashlaysiz a t suyak daraxtdan olingan chunki t ham juda ham kuchli so'z t cho'pni sindirganingizda t deydi demak shundan kelib chiqqan bu daraxt daraxt xususiyatlaridan ma'no ezlikdan qilgan semantika kelib chiqqan demak bu turadi yurmaydi так deydi polyaklar da degan so tак degani t daraxt a yurmoq k yurmaydi tushundingizmi ya'ni daraxt yurmasligini hamma narsaga isbotgan agar sizni gapingiz rozi bo'lsa xuddi daraxt yurmaganidek to'g'ri degan tushundingizmi так deydi tushundigizmi t yana oxirgi nuqta odam qabrga qo'yilganda ilgari xristian bo'lish shart emas krest qo'ygan u daraxt degani ya'ni yurmaydi endi tamom oxirgi pakkasiga keldidegan judayam kuchli narsa bu tushundinizm demak t suyak ham t bo'lsa barmoq ham t qattiq narsalar hammasi t degani tosh t qattiq o o shaklida sh shakl s ilondan s chiqadi sh haligi shalqildoq ilon sh deydi butun tana degani demak tosh kartoshkani qarang kar degani ar ariqqa o'xshab ochiq degani oqadi i patok q doim degani endi kar bo'lsa yopiq bo'ladi kar bo'lsa yopilgan bo'ladi yer bilan tosh toshga o'xshagan dumaloq t qattiq tosh nima t qattiq chunki daraxtdan olinganku nima shakli kartosh tosh ka н degani tamomaom u yangi so'z emas eski so'z hammasi demak mini tushundingiza mit e edan boshlangan e kerak emas narsani reje qilasizku e et et e Tene, ek, imasab, bursa, e qilib yuboringda menga kerak emasa bir narsani uzatyapsiz e deyman a nimani yeayotganimda hayvonni go'shtini olib yeayotganimda nimasini tashlayman e qilaman nimani tni suyagini tashlasam suyaksiz qismi et bo'ladi tushundingizmi tushundingiz a et degani demak nima uchun et hozirgi tilda bajar degani unaqa et bunaqa et deydiku chunki bu harakatlanadi muskulni deb bilishadida tushundingizmi et. ha demak birinchisi demak baryerni yo'qotadi ikkinchisi bu narsani bu narsa hattoki цивилизаtsионный ahamiyatga ega tilni qayerdan paydo bo'lgani masalan bitta sizga bitta misol keltiraman ingliz tilida s i -E W, i -E r so'zi bor suer ya'ni kanalizatsiya degani uni qayerdan kelgan desangiz albatta bilmaydi просто shunday kelgan suer endi uh, krilchada yoki uh, slavyan odamga olib kelib turib o'qi desangiz sever deydi tushundingiza keyin turk eshitib turgan bo'lsa turki suv suerni tushunadi bu suv yer suv ketayotgan yer deydi demak suv yer sever uh, buni hammasini birlashtirsangiz sibir daryolari kelib chiqadi hammasi shimolga oqadi tushundingizmi qayerdan kelgan sibir birinchi hattoki Shohimordon, arslonbob degani odamlar o'zini saqlab qolgan suv bosqini de degani Shoh degani tepada degani hayvonni ham shohi tepada bo'ladi odamlarni shohi ham balanda bo'ladi o baland dedim-ku, h o'sgan degani tushundingizmi demak tanani o'sgani baland tana ko'tarilgan degani shoh, mar degani markaz degani markaz degani ya'ni suv qayerga quyiladi markazga qu'yiladi O'shuncha mer deydi meri deydi eski kitoblarda dengizlarni mayat deyiladi demak shah mardon ya'ni mar bo'lganda ya'ni suv to'planganda shoh bo'lgan don degan to'planadigan joy masalan xonadon don don ichi to'la narsa degani o'shanga to'plangan odamlar qochib o'sha yerda shoh mardonda tirik qolgan suv bosganda degani tushundingizmi arslon bobo shunaqa arslon ham tepada degani ustuvor degani men buni ham nima qildimo ob ob tepada degan bilasizla suv tepada paydo bo'lgan ob deydi qorlar eriydiku tushundigiza bizda ay degan so'z bor mana sizga men sizga ko'rsataman deb ko'z Kuz, qayerdan chiqqan masalan luboy ingliz tili professoriga ko'rsatsangiz qayerdan kelgan bu uh, nima uchun ay bitta a bilan uh, ye bilan o'qilmaydi desangiz tushuntirib bera olmaydi nima uchun tushuntirib bera olmaydi mana bitta tayoq bitta tayoq bir uni sindiruvdi ek bo'ldi Process break. hozir sizga nima qilaman tushuntiraman demak iy degani nafaqat ingliz tilida hozir o'zbek tilida ham grammatikasida bor ay degani ko'rmoq degani ko'z degani nima uchun uni ham tushuntiraman ay degani ai harakat ya'ni продолжение bir o'lchamli ikki o'lchamli uch o'lchamli a bir o'lchamli y y nima edi y? ye, ye, ye? ye. suvni shakli daryoni shakli daryo birlashadi yoki ayriladi ay degani yosh oqishi degani xuddi daryoga o'xshab ay degani tushundingizmi O'shaning uchun ayni ikkinchi ma'nosi ko'rish degani ham biror narsani qilmoqchi bo'lsangiz birinchi ko'rasiz o'shaning uchun boray kelay kelasi zamonga ay qo'shimcha qo'shiladi siz aytishgan faqat grammatikadami yo'q masalan masalan qulay degan so'z u qo'shimcha emas o'zak so'z qulay qul degani qo'zg'almas degani chunki u suv past u suvku u pastni egallaydiku l joylashadi suv su, kichkina ko'lmak bo'lib to'plangandan ketmaydi ul degani bironta joyni egallaydida de, ketmaydi o'g'il bolani ham ul deyishadi o'shaning uchun qul degani vaopshe volyasiz o'sha yerga bog'langan yani. qul endi ko'rishga qulay qulay degani ay ko'rmoq joyingizda turib joyingizda turib u yoqqa bu yoqqa yurmasdan qulga o'xshab joyingizda turib ko'rish oson bo'lsa qulay ko'rdingizmi bu nafaqat qo'shimcha bu bor ay men hozir sizga rasmini ko'rsataman ay qayerdan kelib chiqqanini bu чистый mangaloid bashara chunki boshqa nima bilan uni nima qilib bo'lmaydi chizib bo'lmaydi yoki bo'lmasam demak i y e, i demak ikkita i bu ko'zni shakli ikkita i ko'zni shakli A, nima A, o'rtadagi bu burun shakli bu xuddi daryoni birlashgani y birlashish va ajrashish masalan yor deydi y degani birlashadi ikkita narsa birlashadi y or degani o baland ya'ni xursandchilik degan ma'noda bu xursandchiliklar birlashadi degan yor degan yor degani ham bor masalan senior deydiku o past ya'ni sizni qiyinchiliklaringizga yordam beradi masalan ish berishi mumkin sizni qo'llab pul berishi mumkin qo'llab mumkin senior tushundingizmi ye demak yesiz buni aniqlab bo'lmaydi nima deb demak bizga nima beradi demak bu baryerni yo'qotish uchun man hozir ingliz tilini o'rganilayotgan yo'q biz ingliz tili emas hamma tillar man sizga ilonni aytdim snakeni aytdim s bo'lganligi uchun shakli s ovozi s zmeya ko'rdingizmi bu o'zgartirilgan odamni izida hayvon ketdi izi qoldi tushundingizmi yoki hasharot uchdi z to'g'ri uchmaydida ilon to'g'ri ham bo'ladiku o'shaning uchun ilon nemis tilida bilasizmi shlangi shlanka deysizku ilonga o'xshaganligi uchun shlangi tushundingizmi e biz o'zimiz nemischa ham gapiramiz biz bilmaymiz umuman kushul... odamlar ota bobolarimiz gapiradi hali ham lekin olimlarimiz o'sha narsani nima lug'atga kirgizmaydi tushundingizmi lug'atga kirgizmaydi bilmayman ataylabmi yoki boshqami mana ay qanaqa paydo bo'lgan ikkita ko'z mangaloid i i tushunyapsiz burun ay har qanday harflar haqida mana u qanday paydo bo'lgan u mana suv to'plangan u demak bizni hozirgi verbal tilimiz verbal tilimiz nimani mavjud bo'lgan barmoq tilini barmoq tilini o'rnini qoplash uchun emas uni diversifi, diversifikatsiya qilish uni onu kamchiliklarini o'rnini qoplash uchun chunki qorong'ida gapirib bo'lmaydi light bo'lishi kerak qorong'ida night bo'ladi shuning uchun ham ovoz bilan gaplashish kerak degan nima kelgan maqsad kelgan alternativga emas diversifikatsiya qilish uchun faqat o'shaning uchun proteztlar bo'lgan kerak bo'lmaganda kimdir gapirsa agar yorug'da ham ovoz bilan gapirsa na iyer degan na iyer degani qulog'imga emas degan qo'lim bilan ko'zim bilan gapir degan tushundingizmi keragi yo'q bunaqa shovqin qilishingni degani haqiqatdan ham to'g'ri narsa shovqin qilishni keragi yo'q hozir ham biz barmoqqa o'tishimiz kerak lekin hozirgi barmoq tili umuman u tilga to'g'ri kelmaydi men bildim buni ham переqilishgan nimagadir ili yo'q bo'lib ketgan menimcha oldin глобальный dunyo bo'lgan gloбальный bo'lgan hozir globalizatsiy hoziremas avval bo'lgan наоборот Uh, regionalizatsiya re bo'lgan sibirdan birinchi ruslar kechgan ruslar eng yaqinga ko'chadiku masalan bo'sh joy yaqinda bo'lganligi uchun ruslarniki uzoqroq chem uh, nimalardan ko'ra nemislar yo latindan ko'ra undan keyin forslar undan keyin eng oxiri ko'chganlar bu fransuzlar inglizlar ko'chgan tushundingizmi o'shann uchun juda yam bir xil bo'lganligi uchun inglizlar boshqatdan tilni yaratishgan tushundigizmi tushundingiza English degani en N degani biror narsaga moslashish joylashish Masalan, uchun n bor-ku, ketmaydi deganda n, de, n. joylashgan n g l l o'sha taking place plesbo miyada gl ish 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 tushundingizmi ya'ni o'sha narsa english french demak g' ni olmaydiganlar у oddiy juda ham oddiy tushundingizmi fors degani tog'dan tushgan degani turk degani tur bir joyda turasiz qimirlamaysiz meni kutib tur desangiz siz ketasizmi ketmaysiz k u inkor qiluvchi narsa nima uchun k siz haligi ilgari ovlaydigan boltani tasavvur qiling sopi ikki tomoni anaqa daraxtga oting daraxt bor bo'lsa shaklini kattalashtiring zip qiling k' ovozi k bo'ladi u kesadi nima qiladi bu degani inkor qiladi degani demak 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 turk degani turmaydi de de degani joyida ko'chmanchi degani men agar birinchi dunyo tili turk tili desam fransuzlar ruslar boshqalar xafa bo'lmasligi kerak chunki u paytda hamma ko'chmanchi bo'lgan tushundingizmi bu yerda <laughs> hech qanaqa siyosat yo'q prosta turk o'sha joydan siljimaganlar ya'ni nimalar o'sha tilni maksimum saqlagan qolganlar menimcha даje menda shunaqa fikr borki xuddi ota boboni merosini bi'ladiyu imperiyani merosi bo'lingan masalan bitta narsani ifodalash uchun masalan sizga bitta misol keltirayli любой bitta narsani ifodalash uchun bir nechta so'z ishlatilgan bir necha so'z ishlatilganda masalan odam biblitilda ham odam hozirgi turk tilida ham odam human h qo'li u erkin erkin nima uchun idish mana men keldim tashqaridan keldim suv ichmoqchiman biz faqat qo'l tilida tana tilida gaplashamiz ovoz tilida gaplashmaymiz men faqat ovoz chiqaraman faqatgina emergency ya'ni juda judayam shoshilish bo'lganda agar qo'rqib ketsam yo hayvonlar hujum qilayotgan bo'lsa hech kim qaramaydiku o deb baqiraman o'shanig uchun uzoq baland va hokazo Oh, ke ko'p de, de. o deysizku ko'p degan keyin keldimda bunday qilyapman bu kishiga aytyapman suv ber demoqchiman u kompyuterda o'rgatyapti sizga suv siz nima bloger nimalaringiz bilan folloverlar bilanshu holatimda o'zgartirmayman hoziroq ichmoqchimanda odamni nimasida holati bitta tovush chiqadi faqat u degan tovush chiqadi demak u nimaga yopishdi manaunga bu piyonani shakli yoki kosani shakli diametri bilan chuqurligini agar qilsangiz kosaga ham to'g'ri keladi piyolaga ham stakanga to'g'ri kelmaydi demak buni keyin qog'ozga ikki bu uch o'lchamliku три ddan to dga aylantirsangiz ko'lmak suvni ham qo'linizni ham idish bo'ladi bu bo'sh degani свободный degani suv so'ragansizku o'shaning uchun ha u degani qo'li свободный degani man is man ikkala qo'l ai ikkala qo'li ketmaydi tamom salom endi agar ha u nima bo'lsa xum xum bo'lsa свободный idish bo'ladigan bo'lsa agar ichida suv bo'lsa muhum bo'ladi ega o'zi suv suvhamku u muhim degani o'sha ko'zadagigi xumda suv bo'lishi ma'nosi xolos muhim degan so'zni расшифровка qilsangiz muhim demak xumda suv degani biz uni hozir ma'nosini tushunmaymiz lekin o'shani tadbiqini tushunamiz u paytda faqat suv muhim bo'lgan sizga iphone kerak bo'lmagan misol uchun yoki bo'lmasam bilet kerak bo'lmagan o'sha joyda yashagan odamlar suvni bo'yida yashagan lekin suv doim bo'lgan suv ketib qolsa hozir ham ovqatdan ham ko'ra suv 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 tezroq sizga nima bo'ladi o'shaning uchun muhim bu qumda suv bo'lishi judayam nima muammo demak birinchi o'rinda o'sha ingliz tili yoki fransuz tili yoki dunyo tillarini o'rganayotganlarga o'zini yaqin tutadi masalan siz bilan men agar bu kishi bilan siz aytdingizu емля degiz qanaqadir baryer yo'q bo'ldi shunga o'xshagan ota bobolarimiz gapirgan til ekan desangiz и odam o'zini более yaqin tutadida o'rganish oson bo'adi bo'lmasam barьер искусственный бrье hosili boshqa butun dunyo boshqa kultura boshqa til unaqa emas bizda hattoki yuz yil oldingi olimlar fransuz tilida nemis tilida ingliz tilida bir necha tilda arab tillarida bilgan hozirgi olimlar bir necha tilni bilmaydi chunki hamma bizdan meros bo'lganda u narsa tashqaridan kelmagan nima uchun bizda yo'q biz nimani bilamiz ibn sino va boshqalarni bilamiz ular arablar kelgan paytda ibn sino rasmlarni olib tashlab anatomiya ilgari позволит qilgan ilgarigi dinlar rasmlar chizishga odamni tana organlarini chizishga rivojlangan juda yam rozian bo'lgan olgi tengrizm bo'lgan keyin e, nima bo'lgan astraiz -astr nima olovga nima qilish chunki hali ham aylanadiku to'ylar bo'lganda eski dindan qolganda bular повоa свободный bo'lgan hatto buddizm ham demak rasmlar bo'lgan dinni islom dinini qabul qilgandan keyin islom dinini haligi shapkasini olib kel desa boshini olib kel deydigan mullalar hamma narsani yoqib turib yo'q bizni ota bobomiz unaqa olim bo'lmagan chizmagan qilmagan degan imenni ibn sino nomini sino deb turib sino degani bilasiz nima degani sino degani xitoy degani xitoyliklar hali musulmon dinini qabul qilmagan как buдtо o'sha avlodni deb ularga preferensiya bergan o'shanda ham rasmini olib tashlab turib ibn qo'yib turib o'shaning uchun unga ruxsat berilgan а так asosiy intellektual resurslarimiz o'zimizni bobolarimiz tomonidan yo'q qilgan yoki bo'lmasam o'sha turkiya musulmon dunyosini chegarasi gretsiyaga berilgan yoki musulmon dunyoni bu chegarasi hindistonliklarga berilgan bu preferensiya hozir ham qanday hozir ham kommunist bo'lganlar yo'q men kommunist bo'lmaganman degan kommunist davridagilar yo'q men ota at bobom boy bo'lmagan deyi keyin ko'rdingizmi qanaqa xronologiya o'zgardi xronologiya nima logiya degani bu bilish degani yoki bo'lmasam o'sha narsani d demak davr haqidagi bilim qanaqa davr har bir podshoh aytgan yangi davr boshlandi degan qanaqa davr desa on boshlandi sen oldin qullikda eding endi men keldim birinchi boshida hamma populist bo'lgan chunki xalq nima ular mahkam yopib ushlab olish uchun populist bo'lganda mana endi yangi xronologiya boshlandi xuron boshlandi tushundingizmi hattoki embrion degani eng bir on eng bir on ya'ni nimani jivoй anaqani birinchi periodi a grek tilidan de olingan deydi nima degani embrion desa a shu embrion tamom tushundingizmi bu e, kichkina elementar bo'laklarga bo'linishi kerak hattoki so'z tushundingizmi masalan yazikdi faqat turkiy til bilan nima qilasiz yoz tushundingizmi hammasi e, siyosatda ham masalan deb o'tadi deb o'tib ketadi keladida deydida de, dardini aytib xalq sen otir bittasi o'tir deydi keyingisi de, sen, sen ayt deydi sen ayt hamma aytadida borman sen ayt senayt degani bittasini turg'izib aytgizadi ularni sen o'tir degani bittasi o'tiradi qolganlar o'tiradi deputat deb o'tib ketadi dir degan so'z fransuz tilida ham dir der borku dizi, Je va vani aytdim j v tu va il el va keyin kуlтуrniy nimalar masalan sharm deydi sharm degani teri degani charm ham teri odamni terisi charm uni qayerdan kelib chiqqan harma harf kgan keltirib chiqarganman endi men sizlar tushunadigan bo'g'imni aytyapman charm degani sharm degani teri agar sharm bo'lsa butun tana charm bo'lsa kichkina chi kichkina chikito chinochoq cho'ja chichi kichkina kichkina qismi agar nima bo'lsa charm kiygan a masalan sharmanda degani demak kiyima degani nimada fransuzlarda u seks seksi degani as deydi u seksualный привлекательный tushundingizmi kulturaga ham bog'liq tilni ma'nosi qanaqa ketyapti tushundingiza shuning uchun odamni o'rganadigan parametrlar ko'p buni siz tasavvur qilishingiz kerak men tilni paydo bo'lishini men o'sha y zamonda yashagan bo'lganman n faqat o'rmon daraxt suv nima ishlar qilganman o'sha unda qanaqa ovozlar chiqardi men bo'lganimda qanaqa qilib tilni logikasini tuzardim bu как раз проgramma yaratishga o'xshagan programma yaratganda nimaga e'tibor berish kerak sistematik bo'lishi kerak repitable ya'ni takrorlanuvchi bo'lishi kerak va ko'p chastota siz doim o'sha narsaga bo'lmasa odamlar esda turmaydi tushundingizmi bu кодирование qilish uchun judayam matematik bo'lish kerak hozir kompyutershiklarni eng zo'r kompyutershilar nima eng sodda programma tuzish kerak ya'ni qatorlar soni kam bo'lishi kerakda funksiональniй возможносlar katta bo'lishi kerak o'sha paytda ham kichkina so'z qilib ko'p ma'nolar chiqargan keyin uni o'zgartirib qo'shib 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 chunki bitta narsani ifodalash uchun bir necha so'z ishlatgan bo'lingan bu s n fransuzlar uni olgan yo'q rga biz rozi emasmiz degan she'r irrirlaganda r demaydi degan g' deydi degan qism odamlar o'shanga ishonganlar o'sha gruppalar o'shani pоддержка qilgan gruppa french ya'ni r yiqilgan tushundingiz a va hokazo ba'zilarda h aytilmaydi chunki qo'l til degani aytdimku t t bu daraxtdan kelib chiqqan tosh ham qattiq daraxtni bitta nimasi qattiqligi qo'zg'almasdan tul xotin deysiz u joylashgan tul xuddi daraxtdek o'sha jerda qoladi yolg'iz degani daraxt yolg'izku ikkita daraxt birlashmaydiku to'g'rimi odam birlashadi hayvonlar birlashadi lekin daraxt birlashmaydi daraxt joyida turaveradi bir biridan uzoq masofada tul degani daraxtday yolg'iz degani tushundingiza va hokazo hamma narsani ma'nosi bor mummo bobo o degani demak o birinchi so'zlardan o degani juda ham qiziq o eng oson kodirovka qilishga eng oson og'izni maksimum dumaloq qiling maksimum ovoz chiqaring yani o chiqadi chunki yordam kerak bo'lganda biz qo'l badiiy languich ishlamagan aytdimku ya'ni kamchiligi kamchiligide o deb baqirgan demak o ketdi ovoz chiqdi o'rni qoldi og'iz dedimku demak o baland ham degani chunki baland baqirasizku o'shaning uchun op bo'ladi balandda tushundingiza fors tilida a endi bo bo endi emas keyin qilsaiz ko'tarilish bo'ladi bo bitta pokoleniya baland bo ikkita pokoleniya bo'ladi juda yam bunaqa so'zlar ko'p misol uchun ammani am olish ma berish demak olib darrov berar ekan amma bolani chiroyli oh, bola bo'libdi darrov berar ekan uzoqroq xola h h nasib qilar ekana ola a prодолжительнiy ko'tarib yurar ekan juda ham qiziq bu xalqni psixologiyasini ham ifodalaydi juda yam qiziq masalan arra ar r kuchaynish ya'ni agressiyaku a o'sha harakati bittasi oshib bittasi kamayadi xuddi matematikaga o'xshab haligi kuch nimaga teng masofa bilan kuchni ko'paytmasi ishni beradi a barobar f l deyiladi xuddi o'shanday r kuchanganingizda kam siljiydi kam siljiydigan qismii ko'p kuchanasiz tez siljiganisda kuchingiz kamayadi ko'p ko'paytmasi bir xil arra ar ra tushundingiza yoki allani aytaylik allani aytaylik juda ham qiziq endi alla Allah, indi, al boshlanishi la keyin dedimku beshikni mana bunday turibdi beshikni mana manbunday tortyapsiz mana mana man, man, hozir turibdi ko'rinyaptimi mana beshik mana tekislik tomoni mana man bunday turibdi hozir a ketyapti l joylashdi la nargi oyog'idan l yana a ketyapti alla endi men shunaqa qilib turib a l bo'lib turib yana l bo'lgancha qolsa ikkita l bo'ladi ikkita oyoqda qoldi beshikni ikkala burchagi tegdi a l l bo'ladi bu ol bo'ladi ol degani pasayadi degani o'ladiku odam pastga tushadiku o'l bo'ldi o'l degani chuqur pasayish degani agar chuqur suv bilan tug'ilsa ko'l bo'ladi tushundingizmi agar chuqurga qo'lingizni tiqsangiz ho'l bo'ladi tushundingiza issiq s aytdimku sol bo'ladi tushundingizmi o pasayish jo'ra degani j tiriklik dedimi jj jo'jani kallasini olgannizda j deydi уже жажда жон ж j билан bog'liq jo'ra дегани живой круг ўра o'ra o'ra atrof o'raunay o'rtagiz chuqur o'tiribsizku o'rtangiz chuqur бўлади одамлар нима qiladi atrofni атрофни одамлар атрофни худди айлана ҳосил қилади jo'ra o'rtoq нима ўр дегани бу arsan o'rsaz йиқилади йиқилган holatinizda т қулоқ солинг т daraxt balandmi tikka ham tik uni nimasi ham baland tik baland qilar ekan oq degani pостоянно degani o'shaning uchun o'zbek tili grammatikasida moq degani umumiy glagollarga bila oq qayerdan kelib chiqqan bilasizmi oni tushundingiz a o baland degani tushundingizmi o baland degani bo'lsa q tiqilganingizda qulflandi tushundingiza ya'ni bundan qanday ma'no chiqadi любой qotib qolgan narsa to'xtab qolgan narsa q eshik ochilmaydigan bo'lib qoldi qulf o balandda qotib qolgan narsa oq ok. bu yulduz oq ok bo'ladi birinchi oq ok, degan bu abstrakt narsa o balandda q to'xtab qolgan qotib qolgan endi orasi o balandda r a degani продолжения keyingisigacha ora bo'ladi orani o'zgarmasligi qora bo'ladi yulduzlar <laughs> orasi <laughs> qora <laughs> endi masalan hozirgi tilchilarga nima nimaga manau oq desangiz javob bera olmaydi chunki oq degani bu rangi oq emas yulduzdan kelgan yana ikkinchi ma'nosi yozgan siz gapirsam siz menga javob qaytarasiz qo'l til bilan qo'l tilma daftar javob bermaydi siz gapirasiz xolos ya'ni yozasiz xolos oq o'shaning uchun tushundingizmi bir tomon ono oq o'shaning uchun haligi bolasini oq ok, qilibdi deydiku последний gapni gapiradi u javob kerak emas уже men seni oq ok qildim desa e meni oq qilmang давай de, kelishaylik demaydi oq oh, degani уже навсегда degani yozgan narsa mana shu narsa ming yildan keyin ham turadi odam dunyo turguncha agar saqlab qolsa turadi bu o'zgarmaydi a lekin sizga gapi siz javob qaytarishigiz boshqa qilishg oq degani nafsigda qotgan o'shaning uchun oq o gapirish ham chunki o og'izdan chiqadiku o degani ar, ar ariq ketadiku pale ya'ni nimani oqishni bo'lashi pi bo'lak bo'lak qilishda pi juda ham qiziq pi Piyam, yudiam, masal, ki, pi ham juda ham qiziq masalan vi dedimku vi daraxtni qimirlashi bo'lsa pi masalan nima daraxt qobig'ini bunday ursangiz pa pa degan tovush chiqadi ya'ni bir qismi degani lюboy narsani qismi yo daraxt bo'lsa daraxtni yorsangiz ayr bo'ladi harakat harakatlilddi a y y holati hosil bo'ladi ayr tushundingizmi orasidagi narsa e bo'ladi havo bo'ladi bo'shliq bo'ladi tushundingizmi hammasi nima an voda w bilan yoziladi v bilan emas chunki bir tomonga oqadi v a a, -a dedimu продолжения bir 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 o'lcham uch o'lcham demak oqadi va t doim degani chunki постоянно yani, r er. er, r er degani ketadi yer degani er suv er bo'ladi suv ketadi ye suv o'zi yer chunki daryoa birikib ajralishi suvdan olingan o'zi tushundingizmi suvni xususiyati suv birlashadi u oy degani nima degani bilasizmi o dumaloq suv to'plangan y kelayotgan suv demak siz kelayotgan suvni ko'rmaysiz u yorug'likku suv to'ladi kamayadi to'ladi kamayadi ya'ni nimani периодический oq qorong'i bo'lishi xuddi suv qurib yana to'layotganday bo'laveradi tushundingizmi oy oy degani y to'planadi degani boy degani bit bi oy o'ziga to'playdi narsani tushundingizmi loy joy qayerda suv to'plangan joy ko'lmak joy loy tushundingiza demak bu логически judayam kalitga o'xshab точны qilingan и bu uh, bironta odam buzish mumkin bo'lmagan narsa tushundingizmi keyin men o'rgandim nimaga mengacha yeah. hech kim bilmagan bo'lishi mumkin emas faqat men bilishim mumkinmi birontasi bilgandir deb internetda rosa titib tashladim oxiri ikkita narsani topdim bittasi ata tyurk etgan ekan hamma tillar turk tilidan paydo bo'lgan demak unda ma'lumot bo'lgan lekin hech qanaqa исследования yo'q uni panturkizmda ayblashgan o'zini avlodi turk turk olimlari panturkizm ko'rdingizmi meni ham hozir agar men buni nima qilsam agar tepadan fond fond qanaqa fan ilm qanaqa ishlaydi fondlar akademiyalar hammasi pul bilan bog'langan buni qilma buniaqa buni tanqidi buniq o'zinikilar qiladi tushundingizmi keyin ikkinchi nimani topdim o'sha men иследоваия qilib yurgan paytlarda ikki ming o'n birinchi yilda yevreylar hammasi yevreylar причем olimlar emas hammasini backgroundini ko'rdim bittasi manhattanda klinikada ishlaydi hech qanaqa qanaqasiga u nauka qilishga vaqti bor yigirmatacha e, yevrey nomida science jurnalda chiqqan sience jurnali judaham avtoritetniy jurnal, judeen, jurnal. The english originated in turkey degan nima uchun bilasizmi yerda hech qanaqa исследования ham yo'q hech qanaqa bironta men hozir gapirgan gaplarni gap, gap, bir protsenti ham yo'q lekin shunaqa предположения qilgan chunki ertaga meniki qabul qilinsa kommunist tomonidan kim birinchi aytgan desa a de o'n birinchi yilda a jurnalda tushgan nobel mukofoti ularga ketishi kerak xuddi eynshteynga nima qilganda haligi nimada ishlaganku patentni byuroda pat, uni nimadagi nobel praz nimasi qaytargan chunki boshqa olimlar qilgan aniq bu narsa keyin oxiri tiqishtirgan fotoeffektni ikkinchi qonunini ya'ni haligi yorug'liq fotonni energiyasi nafaqat elektronni metaldan uzib olishga va unga kinetik energiyasi plus a bor shu juda yam kichkina ishka original ishi o'sha o'zi shunga nobel bergan ko'rdingizmi u siyosatlashgan priyslar ham ko'tarishlar ham boshqa menga hech narsa kerak emas menga odamlarni bilish kerak bu nimaga kiradi odamlar keyin ujе qo'rquvni tugatadi chet yani, tili yotmas ekan bizni ota bobolarimiz tili ekan deydi yaxshilab oy, o'ylab ko'rsin bir asr oldin bizni olimlar hamma tilda gapirishgan ba'zida eshitib qolasiz qanaqasiga fransuz u chetku yo'q chet tili emas u bizni til bo'lgan men aytdimku bolaga sut demaydi haliham sut ichasanmi demaydi lala ichasanmi deaydi chunki la la sut degani yoki tetapaya yo tataru hatto piar degani ham pi ayaq ar to'g'ri qilish nima kelin qaynotalarini kai oldida bolasi birinchi tattros qilganda piar qilishgan ko'rsatgan mana meni bolam meni ovsinimni bolasi hali turgani yo'q meni bolam turgan men nimaman deb piar bo'lgan tushundingizmi muzika qayerdan chiqqan demak suv u un, u ketgan masalan hayvon ketsa izi qolganda su suv ketsa uni o'rnida qattiq jism qolgan muz mu m ega z izi u suv suvni izi muz endi faqat muz emas uni izi tovush ham chiqqan agar shashara oqsa ha u ham xarakteristikasiyu tovush eshitganku u ham muz bo'lgan faqat u protsess bo'lganligi uchun muzlaganni ko'rasizku buzlayotgan protses uni ovozini to'xtovsiz ko'rib turasiz ika ika amerika afrika taraqqiy etgan degani tushundingizmi demak suvni izini rivojlanishi quloqda muzika yoki musiqa k q kim aytadi kim aytmaydi dedimi issiq issiq sik dedimi endi haligi gapni qaytsak o'l bo'ladi tushundingizmi l o'l alla degani demak to'xtab qolsa o'l bul bo'ldi al, al yoki t to'l bir narsani to'ldirsangiz qopni to to'ldirsangiz to, to'ldimi deysiz to'l degani baland bo'lgani hal to'l deysiz shuncha shuncha nimadey o'lcham tol degani balandlik degani o'zi tol degani ikkinchi o'sha ma'nosi bir narsani to'ldirsangiz ustiga qo'yasizku baland bo'lib ketadiku tol bo'ladi baland degani tushundingizmi bu yerda ingliz tili yo'q men birinchi marta e'tibor berganda maktabga kirganman bunday kirsam share you book degan bitta kitobim yo'q ha sherigingga ber deyapti degan keyin go to the wall dedi ha duvalga keldi deyapti deapman tushundingizmi hammasi siz qanday qarashingizga bog'liq men tilni boshqalarga o'xshab tezda o'rganmaganman tilni tadqiq qilganman nima uchun degan menda savol bo'lgan nima uchun aytaylik to go nimaga t bilan u yozli alabitda u borku masalan programmistlar yozganda iloji boricha tushunarli bitta pastuloti bor biror narsa bir marta deskrip qilinadi bir marta ta'rimanau mana unga bog'lab qo'yiladi ikkinchi marta ta'rib tarbiyalangan narsa bog'langan narsa albatta ishlatiladi demak shunday bo'ladigan bo'lsa t u yozilishi kerak lekin t o yoziladi bu yerda boshqa ma'no bor ingliz tili keyin ishlab chiqargani uchun yozuv bitta ma'noni bildiradi uni o'qilishi ikkinchi ma'noni bildiradi birgalikda to'liqroq ma'noni bildiradi tushundingizmi o'shaning uchun bu funksiyasi bor hammasini faqat bu hozirgi ingliz tili nimalari ham bilmaydi menimcha bu albatta ataylab qilingan narsa что kelib chiqishini agar tilni kelib chiqishini bilsangiz qayerdan kelib chiqqanini bilasiz unda yevratdan o'rta osiyoga sirdaryo amudaryo kelishi kerak yoki bo'lmasam ararat tog'idan shohmardonga ko'chib borish kerak tushundingizmi ikkita daryo bu juda judayam qiziq bu o'shaning uchun keyin men bundan tashqari men bilardim shubham bor edi chunki farg'onani temir ishlab chiqarish qadimiy eng qadimiy temir ishlab chiqarish industriyasi bo'lgan bir undan e, tashqari yevropalik genealoglar turkistondan Türk, bir o'zbekda aniqladi qirq ming yilgi oldingi ota tomonidan e, genlarini qilsa yevropaliklar именно o'sha qozog'istonni qo'qonga yaqin territoriyasidan kelb bu degan so'z juda ham qiziqda temir ishlab chiqarilgan bo'lsa quloq solingda u qayerda ishlab chiqarilgan qayerda sotilgan islom imperiyasi davrida siriyada damasda sotilgan chunki o'rta yer dengizi yevropadan o'rta osiyoga kelmaydi damasqa keladi damas qilishlari deydi tushundingizmi xuddi haligi ibn sinoni fors nimasi eronda deydiku yoki hindistonda deydi kim qayerda oxirgi paytda bo'lgan bo'lsa o'sha erdi qayerda sotib olgan bo'lsang o'sha yrda xitoyda chiqqan bo'lsa ham agar markaz bo'lsa amerikada deysa xuddi shunga o'xshanaqa bo'lgan o'shani tarkibi texnologiyasi metalni u bilasiz polatda uglerodni miqdoriga qarab umuman premislar miqdoriga qarab ham qattiqligi ham elastikligini shunaqaga keltirish keraku agar judayam qattiq qilib yuborsangiz sinadi mort bo'ladi shuyanga o'xshab yumshoq qilsangiz yuzi qaytib ketadi shunaqa judayam mukammal nima qilgan hozirgi industriya davrida o'shanaqa olish judayam qiyin haligi polat olish qiyin demak u yerda rivojlangan demak demak u yerda e, militariy militariy industry bo'lgan ya'ni demak imperiya bo'lgan shuning uchun ham vodiyda odamlar ko'p to'plangan vodiyda odam ko'p chunki atrofi tabiiy keyin yana bitta yaponlarda bitta ma'lumot bor otlarni vatani yaponlar men yaponlar bilan gaplashgan gaplashganman o'shayerligimda farg'onani ularni kitobida yozilar ekan otlar uchqur otlar vatani deydi xitoyliklar ham kelib unda hozirgi marhamat territoriyasida nima bo'lgan ekan otlarni so'yamiz degan agar nima qilmasa shunaqa nima bo'lgan otlar demak ot bu hozirgi tanklar metal ishlab chiqargan qilich demak kim shunaqa sanoatni rivojlantiradi hozir amerika rivojlantirgandek qonunni qornini to'yg'izadimi unaqa harbiy industra demak u yerda imperiya bo'lgan shuning uchun ham odam ko'p u yerda til rivojlangan tushundingizmi shunday qilib bu haqida yana keyin ko'proq gaplashamiz men a adan zgacha hamma so'zlarni harflarni кodirовkasini qilganman ya'ni shakl ma'no va uni tovushini birlashtirilgan kodini men alohida alohida ishlab chiqargan qilganman eksperimental uni keyin hamma tillarda semantik tahlilini ko'rganman va u xuddi qulfni kalit osonlikcha ochgandek shunday ochadi men har qanaqa konferensiyada ishimni himoya qilishga tayyorman minnatdorchilik bildiramiz sizga azizlar biz bilan mahmudjon qo'chqorov bo'ldi eksklyuziv ma'ruza tingladik minnatdorchilik bildiramiz shu qadar go'zal tadqiqotki odamni neyronlari ichiga kirib boradigan darajada va neyrondagi kerak bo'lsa kodlarni ochadigan darajada minnatdorchilik bildiramiz va eng muhimi tinglaganimiz o'zbek tilida bo'ldi o'zimiz jonajon ona tilimiz qon qonimizga singib ketgan agar tabir tabrjo bo'lsa genlarimizga yozilgan tilda bo'ldi minnatdorchilik bildiramiz azizlar va bu ma'ruza azizlar nyu york shahrida kechdi mana shunday aqli raso olimimiz bugun nyu yorkda istiqomat qilmoqda azizlar lingist olim mahmudjon qo'chqorovga ming minglab vatandoshlarimiz nomidan minnatdorchilik bildirmin lingvist men официальный hech qanaqa lingvistik шhколani bitirmaganman men fizikman yadershikman elementar fizika bo'yicha tugatganman shuning uchun ham nimani ham механический avvalam bor uni рazborka qildim elementlarga и ovoz ovoz darajasida chunki men ishonchim komil bo'lgan dastlab tilda odamlar bunaqa murakkab uzun so'zlar foydalanmagan ular juda judayam pragmatik bo'lgan maksimal funksional bo'lgan ya'ni xuddi hozir programmistlar funksional programma tuzadiku xuddi shunday tuzgan u odamni esida qolmaydigan bir necha tilda qilinmagan bitta til ya'ni odam tili bo'lgan u odam tili elementar ovozlar va uni ma'nosi u tabiatda u doim ko'rib turgan doim qilib turgan doim eshitib turgan hodisalarga asoslangan o'shaning uchun odamlarni esida qolgan bo'lmasam man aytyapman repitable sistematik bu narsa albatta e bir vaqt ichidaa bo'lishi kerak o'sha narsani qilgan paytda o'sha ovoz chiqishi kerak i o'sha shakl paydo bo'lishi kerak bu juda ham murakkab jarayon buning uchun yetarli darajada hozirgi akademik sistemasiga o'xshagan sistema ishlagan lekin hozirgi akademik sistemadan эффективныйroq chunki olimni vazifasi nima yangi bilimlarni yangi bilimni ishlab chiqarish yangi bilimni ishlab chiqarish uchun demak bu butunlay yangi sistema yaratishga ya'ni verbal til ya'ni ovoz tili lekin yana qaytarib aytaman bu judayam ustun emas barmoq tilidan tushundingizmi rahmat mahmud aka mahmud o'zi ma'nosi maqtalgan uni huzurida maqtalgan degani minnatdorchilik bildiramiz sizdek olim insonni suhbatida bo'lish bizni juda yam xursand qildi bugun e'tibor beradigan bo'lsak oliy o'quv yurtlarini universitetlarni tugatayotganlar juda ko'p lekin ular orasidan olim bo'lib yetishib chiqayotganlar bu ham taqdirning demak ayrim atalgan insonlarga nasib etarkan shunday insonlardan birisiiz deb bilamiz va havas qilib hozir mazza qilib qahramand bo'ldik olimlik darajasi o'zi bir ilmni chuqur bilish degani bir ilmni teran bilishlik degani mana shunday teran ilmingizga bugun biz guvoh bo'ldik minnatdorchilik bildiramiz g'azzoli hazratlari aytadi yetti qavat osmon va yetti qavat yer orasidagi barcha narsa ikkita gavharni orzu qiladi bu ilm gavhari bu ibodat gavhari deydi qaysi biri birinchi o'rinda turadi deganda g'azzoliy hazratlari bunga ilm gavhari deb javob berganlar vaholanki yana bir juda judayam chiroyli yozadilar bu saodat keltituvchi ilm asarida yozilgan demak ilm amalga mehrob ekan amal esa ibodat uchun mehrob ekan minnatdorchilik bildiramiz keyingi efirda yana uchrashamiz hozir demak video maxsus video yozib oldik endi navbat sizni gapingizga bitta qo'shimcha qilmoqchiman mana hozir universitetni bitirganlar haqida gapirdingiz juda ham effektiv emasligini men o'zim vuzda ishlaganman oliy ta'lim sistemasida ishlaganman men o'zim ma'qullamayman hozirgi sistemani umuman nafaqat o'zbekistondagi butun dunyodagi biz maktab davridan bitta narsaga o'rgatishimiz kerak bolalarni поni мышления ya'ni idrok qilish biror narsani narsa va hodisalar o'rtasidani mohiyatini bog'liqligini o'rganish kerak demak o'qituvchi faqat savol berish kerakda masalan maktab davrida уjе bola o'zicha самостоятельный mustaqil bilim olishga darajasiga yetish kerak unga katta sinf e, universitet nimalar umuman keragi yo'q aksincha uni vaqtini oladi uni ma'lum bir e, formatsiyaga soladi man aytdimku biz o'ylaganimizda id o'zimizni o'zligimiz bilan kelib chiqib o'ylaymiz masalan e, ma'lum bir dindagi odam boshqa dindagi ikkita dindagi qaysi kim haqligini siz sizio ololasizmi demak bilim degani nafaqat fakt yoki obyektiv reallikni aks etishi bu ishonish ham nimaga ishonsangiz o'shani haqida bilasiz demak siz masalan matematik bo'lganligim uchun men balkim sal teparoqdan menda siyosat bo'lmaganligi uchun tilchilarga yo tarixchilarga o'xshagan menda ko'proq imkoniyat bo'lgandir lekin har qanday maktablarda keng fikrlashga o'rgatish kerak ya'ni свободный bo'lish kerak savol qo'yish kerak nima uchun degan savolni ko'proq qo'yish kerak nima uchun degan savolga javob berishga yo'l qo'yib berish kerak o'rgatmas kerak sen shunaqa xato bo'lishi masalan lingvistika shuni shuncha odam o'rganyapti nima foyda shuning uchun ham hamma o'zi tadqiq qilishi kerak uning uchun maktab universitet shart emas faqat mustaqil fikrlash unga ilmiy daraja ham kerak emas даже diplom ham kerak emas shu meni gapiradigan gapim hammaga muvaffaqiyat